Совет первый, когда к вам подходит Birinchi полицейский, maslahat. Agar politsiya xodimiyoningizga kelsa, unga har qanday holatda ham hujjatlaringizni bermang. Agar so'ray oladigan holatda bo'lsangiz, unda o'zingiz undan biron nima sodir bo'lganligini so'rang. Agar hech nima sodir bo'lmagan bo'lsa va hech qanday favqulodda hodisa yo'q bo'lsa, hech nima yonib izidan ta'qib qilmayotgan bo'lsa, undan xizmat guvohnomasini ma'lumotlarni yozib olish mumkin qilib ko'rsatishini so'rang. Qoidaga ko'ra, ular shundan qochishadi. Agar yo'q, sizga haqiqatda xizmat guvohnomasini ko'rsatishsa va qochib qolishmasa, sizni tekshirish uchun qanday asosi borligini ko'rsatishini so'rang. Siz meni mast holatda va hududda mo'ljalni yo'qotgan deb hisoblaysizmi? Men balki politsiya tomonidan qo'riqlanadigan hududga kirib qoldimmi? Yoki politsiya berk hududini buzdimmi? Agar buzgan bo'lsam, marhamat qilib, men yana buzmasligim uchun qo'riqlanayotgan hududingiz xaritasini ko'rsating. Marhamat qilib aytingchi, balki siz meni biror asoslangan jinoyatni sodir qilishda gumon qilayotgandirsiz. Unda sizda muhr yoki fotorobot bormi? Menga o'xshash o'xshamasligi muhim emas. Muhimi, u ichki ishlar bo'limi rahbari tomonidan muhr yoki imzo bilan tasdiqlanganmi? Agar sizda bu bo'lmasa, siz asosli ravishda gumon qilmayapsiz. Sizdagi gumon asossiz. Yoki balki siz migratsiya xizmati bilan hamkorlikda nolegal migrant tadbirida qatnashayotgan bo'lsangiz kerak. Unda iltimos, menga tadbir haqida berilgan buyruq yoki hech bo'lmasa, buyruq nusxasini ko'rsating. Qachonki siz shularni aytish holatida bo'lsangiz, siz taxminan choragini ham aytsangiz, politsiya sizdan qochadi. Agar siz bularni aytish holatida bo'lmasangiz, marhamat, hujjatingizni politsiya qo'liga tutishdan oldin menga qo'ng'iroq qiling. Men ayta olish holatidaman. Men sizni politsiyachi qo'liga hujjatni bermasingizdan oldin olib chiqaman. Ikkinchisi, qaysidir bir xonadonga ko'chib o'tadigan bo'lsangiz, iltimos, bu xonadonda nimaiki bo'lsa, hammasini suratga oling. Iltimos, sizga xonadon egasi shaxsan ijaraga beryaptimi yoki boshqa birov ijaraga beryaptimi, tekshiring. Buning uchun kishining pasporti va mulkiy egalik huquqi guvohnomasi hujjatlari yetarli. Hatto sizni boshqa joyda migratsiya hisobingiz bo'lsa ham, 7 kun yashaganingizdan so'ng uy egasining yoniga boring va ayting, iltimos, meni migratsiya hisobiga qo'ying. Bu siz uchun mutlaqo bepul. Hayotingizga hech qanday ta'siri yo'q. Ammo siz meni qo'ymasangiz, sizni 50 ming rubl miqdorida jarimaga tortishlari mumkin. Agar hamisha va hammadan talab qilishni o'rgansak, mulkdorlar ijarachini migratsiya hisobiga qo'ya boshlaydilar, toki bizni qo'ymasliklariga ko'nib yuraverar ekanmiz. Bu o'zboshimchalik davom etaveradi. Ishga kirganda ham xuddi shunday hol. Shu yerda ishlayotganingizni isbotlovchi barcha dalillarni yig'ib boring. Ruxsatnoma, yuk hujjati, mukofotdan mahrum qilinganligingiz haqida buyruq, bajarilgan ishlar dalolatnomasi, navbatchilik tartibi, nimaiki bo'lmasin, sizning familiyangiz va ularning muhri bo'lsa bo'lgani. Bu ish haqingizni undirib berishimizning kafolatidir. Agar hujjatlaringiz bo'lgan holatda, biz balki 95% holatlarda pulni undirib bera olamiz. Agar sizda hech nima bo'lmasa, hech nima undira olmaymiz.